Hozirgi kunda Nexia mashinalarida eng ko'p uchrab turgan muammolardan bittasi skors muammosi. Ya'ni skorga tushmasdan yo bo'lmasam seplen bosganda qattiq bo'lib qolishi juda ko'p mashinalarda muammo bo'lyapti. Men sizlarga bunga hozir yechim topib beraman. Eng birinchi o'rinda seplen qotib qolishi. Mana o'zinglar ko'ryapsizlar, jitkisining ahvolini. Qorayib, ichigacha axlat yig'ib, musor bo'lib ketgan. Buni oddiy bitta suv bilan qanaqa qilib tozalashni men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Oddiy 10 kulishni olasizlar. Korobkada turadigan рабочий seplen glamnikni yechib, un trubkasini qonli jitkisini oqizasizlarda oddiy suv, mana o'zlaring ko'rishingiz mumkin. Seplen bachogiga qonni quyib yuborasizlar. O'zlaring ko'rishingiz mumkin. Mana shu holatda 2-3 marta takrorlashni maslahat beraman. Videoni ko'rishda davom etib turing. Buni men sizga batafsil ma'lumotni aytib o'taman. Shu holatda 3-4 marta takrorlayverasizlar. Shu bilan bachogidagi suv batamom chiqib ketmaguncha umuman jitkis quymaysizlar. Keyin suvlar chiqib ketib bo'lgandan keyin bemalol jitkis quyishlari mumkin. Hozir negativ yozishga shoshilmanglar. Men sizlarga buni ham tushuntirib o'taman. Nimaga suvdan keyin обязательно jitkis quyish kerak? Chunki sababi jitkisda hajmi og'irroq, ichidagi suvni chiqarib yuboradi. Bemalol keyin jitkis quyib turib, albatta jem jitkis quyishni maslahat beraman. Jem jitkis quygandan keyin 3 marta perekachka qilib, seplendan havolarni chiqarib yuboriladi. Shu bilan muammolaring hal bo'ladi.